O'zbekiston gaz importini rekord darajada oshirdi. Mamlakatimiz shu yil yanvar-iyun oylarida 809,5 million dollarlik tabiiy gaz chetdan import qildi. Bugun Toshkent shahrining Yunusobod tumanidagi yangi qurilayotgan binoda yong'in chiqdi. Endilikda pirotexnika buyumlaridan noqonuniy foydalanganlik uchun 8,5 million so'mgacha jarima solinishi mumkin. Assalomu alaykum. Bugun yurtimiz hayotida sodir bo'lgan eng tezkor xolis yangiliklar bilan doimgidek Daryo tafsilotida tanishtiramiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasida deputatlar parlament yalpi majlisida tanaffusga chiqish masalasini uzoq muhokama qildi. Reglament bo'yicha tanaffusga chiqilishi kerakligini aytgan spiker hali yana oldinda 4 ta asosiy masala borligini, majlisni tanaffus qilmasdan davom ettirish yoki tanaffus qilib soat 3 ta davom ettirish ham mumkinligini aytgan. Oxir-oqibat kamchilik ko'pchilik ustidan g'alaba qozongan. Hurmatli deputatlar, kelishib olsak, reglament bo'yicha tanaffus e'lon qilishimiz kerak. Nima qilamiz? Soat 3 ta davom ettiramizmi yoki hozir tugatamizmi? 1 2 3 ta 4 ta asosiy masalamiz qoldi. Nima deysizlar? Hukumat soati tushdan keyin soat 16 da bo'ladi. Hozir bitta yo'li bor. Hozir tanaffus qilmasdan tugatishimiz mumkin yoki umuman tanaffus qilib soat 3 da davom ettiramiz va undan keyin hukumat soati. Ya'ni kimdan Sharofiddin Hakim so'z sizga, qaysi birini qilaylik? Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli deputatlar. Menimcha hozir davom ettirib oxiriga yetkazsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Keyin yig'ilishga ham tayyorgarlik ko'rardi. Rozimisizlar, kimda kim hozir yig'ilishni davom ettirishga rozi bo'lsa ovoz berishlarini so'rayman. Necha kishi qarshi? Bir kishi betaraf. 15 kishi ovoz bermayapti. Qaytadan ovozga qo'yamiz. Qani? 15 kishi ovoz bermagan. Yo, zaldan chiqib ketganmi? Marhamat, qaytadan ovozga qo'yiladi. Hamma e'tibor qilib mashani bosinglar. Har bir qabul qilindi. Mana 22 kishi bo'ldi. Yo, tanaffus e'lon qilaylik. Tushunmadim. Davom etamizmi? Chirinov. Hurmatli spiker, men oldingi gal ovoz berganda ham yetarli ovoz to'planganda, ya'ni ko'pchilikka bo'ysunishimiz kerak, ko'rib chiqib davom ettirishimiz kerak demoqchi edim. Rahmat. Yo'q, men qaytadan ovozga qo'yganim 15 kishi ovoz bermadi degan chiqdi. Shuni bu ovoz bermadi degani qarshi degan aslida. Agini aylantirib kelsa. Shuning uchun qaytadan ovozga qo'ydirdik. Alisher keldingiz. Hurmatli spiker, men roziman ishni davom ettirishga, lekin bitta narsani hisobga olishimiz kerak. 22 ta odam hozir kayfiyat bilan ishlamaydi. Shuning uchun tanaffus e'lon qilsak nima deysizlar? Ya'ni ko'pchilikni ovozini nima qilmaylik? Chunki kelgusi qonunlarimiz ham ba'zi qonunlar 22 kishi bunga albatta o'z munosabatini qanaqa bildirishni hech kim kafolat bermaydi. Shuning uchun ko'pchilikni fikrini e'tiborga olamiz, lekin tanaffus e'lon qilaylik. Soat 15 gacha tanaffus. Shundan so'ng parlament yig'ilishida kam ovoz to'plagan bo'lsa-da tanaffusga chiqish taklifi g'alaba qozondi. Bugun Toshkent shahar Yunusobod tumanidagi yangi qurilayotgan binoda yong'in chiqdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining xabar berishicha, yong'in oqibatida tan jarohati olgan yoki halok bo'lganlar yo'q. Ma'lum qilinishicha, soat 12:35 da Toshkent shahar Yunusobod tumani Sharof Rashidov ko'chasida joylashgan yangi qurilayotgan binoda yong'in sodir bo'lgan. Shunga ko'ra, zudlik bilan 6 ta yong'in qutqaruv ekipaji yong'in joyiga yetib borib, yong'in soat 12:56 da bartaraf etildi. Minora masjid yonida, orqa tomonida. Pajar. Qayerda? Qayerda?
Hodisa natijasida binoning tom qismidagi qurilish mahsulotlari yonib zararlangan. Yong'inning kengayib ketishi oldi olingan bo'lib, qisqa vaqt ichida o'chirilgan. Asosiy binoga zarar yetmagan. Holat sababi va moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda. Avvalroq Toshkent shahar Yashnobod tumanida yangi qurilayotgan binolarning birida ham yong'in chiqqan edi. Sodir bo'lgan yong'in natijasida binoning 1-qavatidagi qurilish mollari yongan edi. Hozir yoz fasli. Quloqni qomatga keltiruvchi pirotexnika vositalari ayni kunlarda ko'pchilikning yodidan ham ko'tariladi. Ammo qish fasli yaqinlashgani sayin bayramlar arafasida bu portlovchi moddalar ko'plab yoshlarning qo'lida yana paydo bo'lishni boshlaydi. Endilikda ularga qarshi kurashish choralari bir qancha kuchaytirilmoqda. Masalan, endilikda pirotexnika buyumlaridan noqonuniy foydalanganlik uchun 8,5 million so'mgacha jarima solinishi mumkin. Senatning mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari Tolibjon Madumarov ma'lum qilishicha, bunday vositalar avvallari bayram arafasida ishlatilgani kuzatilgan bo'lsa-da, endilikda tug'ilgan kunlarda, to'ylarda ishlatilish holatlariga duch kelinmoqda. Ma'lum qilinishicha, shu vaqtga qadar pirotexnika buyumlari qonunga xilof ravishda foydalanganlik holati bo'yicha Milliy gvardiya xodimlari tomonidan chora ko'rilgan bo'lsa, endi pirotexnika muomalasi bilan bog'liq ma'muriy huquqbuzarliklarni aniqlash ichki ishlar organlariga, ya'ni profilaktika inspektorlariga berilmoqda. Amaldagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 185-1-moddasi bo'yicha pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, tayyorlash, saqlash, tashish, jo'natish, ulardan foydalanish, xuddi shuningdek, ularni qonunga xilof ravishda O'zbekiston Respublikasiga olib kirish yoki olib chiqish hamda o'tkazish, huquqbuzarlik ashyolarini musodara qilish, bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 20 baravarigacha, ya'ni 6 million 800 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilayotgan o'zgartirishga ko'ra, pirotexnika buyumlarini ishlatganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 25 baravarigacha, ya'ni 8 million 500 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. O'zbekiston gaz importini rekord darajada oshirdi. Shu yil yanvar-iyun oylarida O'zbekiston 809,5 million dollarlik tabiiy gaz import qildi. Yarim yillik gaz importi hajmi avvalgi davrlarning yillik ko'rsatkichidan ham sezilarli yuqori bo'ldi. Statistika agentligining ma'lumotlariga qaraganda, bunday yuqori hajmdagi import oxirgi 8 yil davomida yillik raqamlarda ham qayd etilmagandi. O'zbekiston Rossiyadan gaz importi hajmini oshira boshlagach, joriy yilda gazni xorijdan sotib olish hajmi rekord darajada oshishi mumkinligi prognoz qilingandi. Taqqoslash uchun, respublikada butun 2023 yil davomida oldingi yillardagidan eng ko'p 694,9 million dollarlik gaz import qilingan. Gaz eksportchi mamlakatimiz chet davlatlarga oxirgi yarim yillikda qancha tabiiy gaz sotdi? 2024 yil yanvar-iyun oylarida O'zbekiston 241,4 million dollarlik tabiiy gaz eksport qilgan. O'tgan 2023 yilning dastlabki 6 oyida respublikada 341,9 million dollarlik gaz eksportini amalga oshirgandi. Taqqoslash uchun, chet eldan 2020 yilning 1-chi 6 oyida 278,6 million dollarlik, 2021 yilning mos davrida 265,6 million dollarlik, 2022 yilning yarmida 525,4 million dollarlik tabiiy gaz sotib olingan. Gaz qazish hajmi esa kamayib borayotgani aytilmoqda. So'nggi statistik raqamlarga ko'ra 2024 yil 1-chi yarim yilligida mamlakatda 22,2 milliard kub metr tabiiy gaz qazib olingan. O'tgan 2023 yilning mos davrida bu ko'rsatkich 23,5 milliard kub metrni tashkil etgan. Oradagi yillik tafovut 1,3 milliard kub metrni tashkil etgan. O'zbekistonda 24 iyul kuni havo harorati 43 darajagacha ko'tarilishi kutilmoqda. O'zgidromet chorshanba kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang-to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Toshkent viloyati va Farg'ona vodiysi viloyatining ayrim joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 22-27 daraja, kunduzi 36-41 daraja atrofida bo'lishi kutilmoqda. Daryo tafsiloti orqali buguncha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr-salomat bo'ling.